Nargiska Shopda yana bitta yubkali двойка miz, qizlar. Итальянский штапель, yozlarda mazza qilib kiyasizlar. Ranglariga, yubkani fasoniga, uzunliklariga e'tibor beringlar. Juda ham chiroyli двойка. 42, 44, 46, 48 razmergacha. Narxi 1 million so'm. Mana ko'ryapsizlar, men qismlarni yonlariga ahamiyat beramiz. Juda ham chiroyli двойка. Aytyapman, kelib, живой ko'rib, kiyib ko'rib olib ketishga harakat qilinglar. Har bitta endi to'g'ri. Manda ko'z temasin, mashalloh, ko'rmay turib, kiymay turib oladigan klientlarim juda ko'p. Har bitta viloyatdan juda ham aktivsizlar. Toshkentni o'zida ham bor, lekin men aytaman, qizlarim karta nomer tashlab berishayotganda aytishadi, bizada almashtirib berish, o'rniga narsa olish, sotib berish yo'q desak ham baribir to'lov qilasizlar. Ishonchinglar uchun rahmat, kuzatishda davom etinglar. Imkon qadar vaqt topdinglarmi? Ish vaqtimizda soat 11 dan 5 gacha marhamat, kelib, kiyib ko'rib olib ketinglar. Bu bo'lmasa boshqasi, boshqasi bo'lmasa yana boshqasi. Harakat qilyapmiz sizlar uchun modellarni ko'paytirishga. Endi maniki xonadon, qani bir inshaalloh shu kunlarga yetishaman, inshaalloh, Xudo xohlasa, bitta do'konim katta bo'lsa, aytasizlar-ku, Nargizaxon bitta-bitta seriyadan olib keldingizmi deysizlar. Qani do'konim bo'lsin, sizlar uchun qoplab olib kelaman, qizlar. Nargiska Shopdan uzoqlashmanglar, inshaalloh shu kunlarga erishaman. Sekin-sekin erishaman. Sizlarni duoyinglar bilan, ota-onamni duosi bilan sekin-sekin shu kunlarga erishamiz. Birinchi bo'lib Allohim izni bilan, qizlarjonlar, kuzatishda davom etamiz.